Yana bir bor assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlar. Barchaga xayrli kech. Guvohi bo'ldingiz O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2022, Osiyo Kubogi 2023 birlashgan saralash doirasida Falastinga qarshi uchrashuvni 2-0 hisobida o'z foydasiga hal etdi. Barchangizni ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz. Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi bir oila bo'la oldi. O'yin murakkab kechdi. Ha, 14 noyabr sanasida Saudiyaga qarshi uchrashuvda qabul qilib olingan alamli mag'lubiyatdan keyin mana shunday bo'lishini juda ko'pchilik kutgandi ham. Asosiysi, qadri futbol ishqibozlari vakillarimiz bu uchrashuvda baribir o'sha mag'lubiyatdan to'g'ri xulosalar chiqargan holda yakunda bizga g'alaba taqdim etib berishdi. Salam Pay bu foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari, jo'natiladigan pul miqdori kiritilganidan so'ng kursni boshqa tizimlar kurslari bilan solishtirish mumkin. Pul o'tkazmasini jo'natish uchun istalgan bank kartasidan foydalanish imkoniyati juda qulaydir. Salam Pay bu yaqinlaringiz haqidagi g'amxo'rliklarga to'la foydali pul o'tkazmalari. Endi guruhda terma jamoamiz 5ta o'yindan keyin 9 ochko to'plagan holda 1-o'ringa ko'tarilib oldi. Saudiya Arabistoni esa bu turda dam oldi. Eslatib o'taman, bugun soat 20:00 da Yaman hamda Singapur terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv boshlanadi. Demak, qadri futbol ishqibozlari biz uchrashuvdan oldin O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq futbolchisi, mamlakatimizdagi taniqli futbol mutaxassislaridan biri Baxtiyor Ashurmatov bilan o'yin oldi jarayonlarida o'zaro suhbatlashgandik. Baxtiyor aka, keling endi o'yindan keyin mana g'alabali onlarda mana shu uchrashuvni qisqacha muhokama qilsak, uchrashuv haqida fikrlaringiz. Avvalambor qiyin vaziyatda O'zbekiston terma jamoasini qo'llab-quvvatlab turgan, oxirigacha ishongan muxlislarni bugungi ajoyib g'alaba bilan tabriklagan bo'lardim. Xudoga shukr, yigitlar muxlislar ishonchini oqlashdi va ajoyib g'alabaga erishdi. O'yinga keladigan bo'lsak, boshida ham aytib o'tgandik, Falastin terma jamoasi oson mag'lub etadigan jamoa emas, jismonan baquvvat jamoa deb bu o'z isbotini topdi. Va bugun g'alaba qozonishga qaramasdan oson o'yin bo'lgani yo'q. Ayniqsa ikkinchi bo'limni 45-55 minut aralig'i ikkinchi gol urib olganimizgacha va o'yin oxiri juda hayajonli kechdi. Shunga qaramasdan yigitlar qolgan paytlar davomida ishonchli o'yin namoyish qilishdi va ishonchli g'alabaga erishdi. Bu g'alaba bilan yigitlarni ham tabriklayman. Baxtiyor aka, mana bizga uchrashuvdan olingan lavhalar namoyish etilyapti. Butun uchrashuv davomida birinchi taymda terma jamoamiz tomonidan uyushtirilgan hujumlar, kiritilgan gollarni ko'rishimiz mumkin vaziyatlarni. Demak, Baxtiyor aka, bugun yanada ko'proq gol urishimiz uchun nima yetishmadi deb o'ylaysiz? Endi bu yerda avvalambor raqib jamoa darvozaboni ajoyib o'yin ko'rsatdi. Bir nechta vaziyatlarda jamoasini muqarrar gollardan saqlab qoldi. Va yigitlar 2-0 hisobiga erishgandan keyin qandaydir bo'shashganday taassurot qoldirishdi. Xuddiki 2-0 hisobi ham bizni qoniqtiradigandek oxirigacha bir 80-chi daqiqalardan keyin sal o'yinni sustlashtirishdi va afsuski yirik hisobda g'alabaga erisha olmadik. Lekin men o'ylaymanki, bu yakuniy turnir jadvalida bu ta'sirni o'tkazmaydi, chunki Saudiya Arabistoni bilan bo'lgan o'yindan keyin muxlislar ham futbolchilar ham tushkunlikka tushib qolishgandi, lekin mana hozir 1-o'ringa ko'tarilib oldik. Hammasi o'z qo'limizda. Boshqa raqiblarni o'yinni ko'rmasdan o'zimiz o'yinlarda g'alabaga erishsak, bemalol 1-o'ringa qo'lga kiritib, keyingi bosqichga chiqish imkoniyatiga egamiz. Uchrashuvda qaysi chiziq vakillari harakatlariga yuqoriroq baho berasiz? Himoyachi bo'lgansiz, himoyachilarga juda ham ko'p ish bo'lmadi. Darvozabonimizga ham raqib ikkinchi taym boshida dastlabki 10 daqiqada bosim uyushtira oldi, lekin qolgan uchrashuvning qolgan qismida biz birinchi raqamda o'ynadik. Yarim himoyadagi futbolchilarni, hujumchilarni qo'llab-quvvatlash borasida va Shomurodov ikkita gol urdi. Umuman qaysi chiziq haqida alohida to'xtalmoqchisiz? Bugun butun jamoa birgalikda ahil bo'lib o'ynashdi, jamoa chiroyli o'yin ko'rsatishdi. Odil Ahmedovning baribir yarim himoya chizig'iga chizilgani o'z samarasini berdi. Odil maydonda yaqqol yetakchiligini ko'rsatdi. Jamoadoshlarni to'p bilan ta'minlab turdi. Ayniqsa bizning qanot himoyachilarimiz juda aktiv hujumlarimizni qo'llab-quvvatlashdi va Alijonovning pasiga uzatishdan ajoyib pasidan so'ng birinchi juda ham zarur bo'lgan, kerakli bo'lgan
golni kiritib oldik. To'g'ri, himoyaga uncha ko'p ish bo'lmadi deyapmiz, lekin e'tibor bergan bo'lsak, hujumlarni boshlashdi. Kam sonli vaziyatlarda ham himoyachilarimiz yaxshi o'ynashdi. Mana Shomurodovning golni kirishini ko'rishimiz mumkin. Ajoyib tarzda o'zining vaziyatni to'g'ri baholashini, pozitsiyani to'g'ri tanlashini ko'rsatib berdi bu o'yinda. Mana bu vaziyatda qarang, Alijonov gol urishga yaqin kelgandi. Bundan-da yorqinroq vaziyat Baxtiyorovga Alijonovda yana bitta holatda yuz bergan. Himoyachiligi pand berdimi? Bu Alijonovning oxirgi paytlarda bitta o'yinda bitta golli vaziyat pas chiqarib berdi va ikki marta o'zida vaziyat bo'ldi. Bu buning hozirgi paytda O'zbekistonda eng kuchli o'ng qanot himoyachilaridan birligini ko'rsatib berdi bugungi o'yin. Bu oxirgi yillarda juda ham katta o'sishga erishgan himoyachimiz. Agar shu yo'sinda o'sishda, o'zini ustida ishlashda davom etsa, men o'ylaymanki, juda ham yuqori saviyadagi himoyachiga biz yaqin yillar ichida ega bo'lamiz. Raqib nimasi bilan hayron qoldira oldi? Shaxsan men bu uchrashuvda Falastin terma jamoasida alohida bir ajralib turadigan holatni kuzatmadim. Ya'ni yirikroq hisobda bu raqib yutsak bo'lardi. Mani fikrimcha bugun raqib yetib bo'lmas darajada bizni oldimizga vazifalar qo'ya olmadi. Jamoamiz butun o'yin davomida ishonchli o'yin namoyish qildi. Gapni ochig'ini aytaman, Falastindan bundan-da kuchliroq, bundan-da jangovarroq o'yin kutgan edim va nisbatan qiyinroq o'yin bo'ladi deb hisoblagan. Falastin terma jamoasini kuchlilarga qarshi yaxshi harakat qila olayotganligi ko'pchilikni e'tiborida edi. O'yindan oldin ham shu haqda gaplashgandik, lekin bir narsa ma'lum bo'lyapti, xohlaymizmi yo'qmi, uyda baribir bu jamoa balki sun'iy maydonda yaxshiroq o'ynar, boshqalar baribir o'sha oddiy chimga o'sha maysaga o'rganganligi uchun moslashish qiyin bo'layotgandir. Menimcha shu narsa ko'rinyapti, chunki Falastin terma jamoasi Baxtiyor aka uni safarda Singapurga ham yutqazgandi, Yamanga ham Bahraynda neytral maydonda o'tgan o'yinda boy berdi, mana bizga ham yutqazdi. Mayli, endi raqibni oldiga qo'yilgan vazifa ham butunlay boshqa. Ular endi Saudiya va O'zbekiston ishtirok etadigan guruhda masalan yetakchi bo'lishga kuchlar hali yetmaydi. Zaxira futbolchilarini maydonga tushishi vaqti haqida, umuman almashtirilgan o'yinchilar haqida fikringiz? Falastin terma jamoasining to'g'ri keyingi bosqichga chiqish uchun imkoniyat yo'q deyapmiz, lekin afsuski bizdan juda ham zarur kerakli bo'lgan 3 ochkodan bizni mahrum qilishdi. Shu sababli bu jamoa baribir saralash o'yinlarida o'zidan yaxshi taassurot qoldiryapti. Osiyo Kubogi yo'llanmasini ham o'taydi bu musobaqa, shuning uchun menimcha ularning maqsadi shunday. Albatta, lekin bu guruhda baribir yaqqol favorit jamoalar bor, bu O'zbekiston terma jamoasi va Saudiya Arabiston terma jamoasi. O'zgarishlarga keladigan bo'lsak, meni fikrimcha Shomurodov ham o'yin juda katta hajmda ishni bajardi. Shomurodov shu sababli uni men o'ylaymanki to'g'ri alishtirildi. Endi murabbiylar baribir maydon chetida turib o'yin yaxshiroq his qilishadi. Biz chetdan turib xato yoki to'g'ri deyishimiz mumkin, lekin Masharipov ham yaxshi saviyadagi futbol namoyish qilayotgandi. Yomon o'yin ko'rsatmay turgan zaxiradan chiqqan o'yinchilar aytaylik o'yinimizni juda ham kuchaytirib ham yubormadi yoki bo'shashtirib ham yuborgan yo'q. O'rta darajada zaxiradan chiqqan o'yinlar o'rta darajada o'yinga kirishib ketishdi. Lekin o'yindan kelib chiqadigan bo'lsak, almashtirishda to'g'ri bo'ldi deb o'ylayman men. Baxtiyor aka, men nazarimda so'nggi 10-15 daqiqada futbolchilarimiz biroz o'yinni qurilmasida deymizmi, ustunlikni boy berish bilan birga biroz passiv o'ynadi. Bu endi tabiiyki himoyada o'yin ko'rsatish hisobdan kelib chiqib ba'zida to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin Saudiyaga qarshi o'yinda ham hammasi 85-chi daqiqagacha yaxshi edi. Bugun ham 80-chi daqiqadan keyin raqib bizdan ustunroq ko'rindi. Nimadan deb o'ylaysiz bu holat? 80-chi aytib o'tganimdek 80-90-chi daqiqa oralig'ida bizni jamoamizga nisbatan Falastin jamoasi aktivroq o'ynadi. Bu yerda meni fikrimcha biz to'p nazoratini yo'qotib qo'ydik. E'tibor bergan bo'lsangiz, juda ko'p to'p yo'qotishlari bo'ldi. Yarim himoyachilarimiz
ko'p to'p yo'qotishdi. Shu sababli biz o'yin tizginini o'z qo'limizda ushlab tura olmadik. Bu yerda juda ham muhim, agar to'p nazoratini o'zingizda saqlab tursangiz, 4-5 marta futbolchilar bir-biriga to'p oshirib o'yin tempini pasaytirsa, shunda bunday muammolar duch kelmaydi. Lekin biz bitta ikkita pas to'pni yo'qotdik, yana Falastin jamoasi hujum qilaverdi, shu sababli shunday taassurot qoldirdi. Mani fikrimcha, bu yerda baribir asosan markaziy yarim himoyachilarga ko'p narsa bog'liq bo'ladi, to'pni ko'proq nazorat qilish kerak. Menimcha shu sabab, balkim hisob ham baribir 2-0 hisobini ushlab qolish ta'sirida futbolchilar o'ynagan bo'lishi mumkin, chunki Saudiya Arabistoni bilan bo'lgan o'yinda o'yin oxirida biz afsuski mag'lubiyatga uchragandik. Balkim futbolchilarda xayolida shu vaziyat ham o'sha o'yinda xotiralari ham turgan bo'lishi mumkin, shu sababli qandaydir ishonchsiz o'ynagan bo'lishlari mumkin. Rahmat. Bilasizmi, futbolski bozlari ham demak har bir terma jamoaga qarshi vakillarimizning o'yinini turlicha tahlil qiladi. Aslida Yaman, Singapur, Falastin bu raqiblar Saudiya yoki O'zbekiston uchun yengib bo'lmas raqiblar emas. O'sha ilk turdagi mag'lubiyatni sabablari haqida ko'p gapirdik, hozir esa shart emas. Lekin bugun ham ko'rindi, terma jamoamiz ba'zi vaziyatlarda yurib futbol o'ynadi. To'g'risi, terma jamoa o'yinida kamchiliklarni qidirsak hozir topiladi, lekin g'alaba qozongan jamoa tanqid qilinmaydi odatda. Lekin baribir murabbiy mutaxassis sifatida siz bu o'yinda qanday bir kamchiliklar ko'rdingiz? Umumiy o'yin kartinasida sizga nimalar yoqmadi? To'g'ri, biz Falastin kabi jamoalarni yutishimiz shart va zarur, chunki biz to'g'ri oxirgi paytda tanqidlar ko'p bo'lyapti, lekin hali ularni darajasiga tushmaganligimizni bugungi o'yin ko'rsatib berdi. Bugungi g'alaba juda ham Saudiya Arabistoni bilan bo'lgan o'yindan keyin juda ham zarur edi. Endi men murabbiy sifatida mana mutaxassislar ham kamchilik topishi mumkin, lekin Karlench boshchiligida murabbiylar shtabi u yerda ajoyib murabbiylar shtabi ishlayapti. Timur Kapadze yordam beryapti. Mirko Ilich, ular bu o'yinni analiz qilib chiqishadi, ko'rib chiqishadi va xatolar ustida ishlashadi va mana shu butun o'yin davomida bir maromda o'yinni o'tkaza olmaganlarni nima sababligini analiz qilib, men o'ylaymanki, bu xatolar to'g'rilashadi va keyingi o'yinlarda biz o'tirib xatolarni izlashimizga hojat qolmaydi degan fikrni bildirgan bo'lardim. To'g'ri, kamchiliklar bo'ldi, qaysidir vaziyatlarda to'p nazoratini yo'qotib qo'ydik. Mani e'tibor bergan jihatim, ko'p vaziyatlarda oldingi hujumga tezroq o'tish imkoni bo'lgan vaziyatda ham biz to'pni saqlashga harakat qilib, orqaga ko'proq pas berganligimiz ham sabab qilib ko'rsatishimiz mumkin, lekin umuman olib qaraganda bugungi o'yinga faqat yigitlarimizga, murabbiylar shtabiga minnatdorchilik bildirishimiz mumkin xolos. Albatta, endi futbolchilarimiz, faqat qo'shimcha qilmoqchi edim, orqaga biroz o'sha paslar berildi. Bundan tashqari alohida qismlarga ajratib terma jamoamiz futbolchilari chap tarafdagi futbolchilar bir-birlariga yaqin o'ynadi. Uzog'i bilan Shomurodovgacha uchburchak shaklda hujum tashkil etildi. Butun doston bitta taymda tanaffus vaqtida ham gaplashdik siz bilan. O'sha ko'rinmadi. Aslida bu futbolchimizning hozirgi holati, Paxtakorda ko'rsatayotgan o'yinlari, butun jamoa o'sha oldinga o'tganda barcha chiziq ishlasa bundan faolroq bo'lishi kerak edi. Lekin asosiysi Baxtiyor aka g'alaba. Endi eng yaxshi 3 futbolchini tanlash kerak bo'lsa, qanday fikrdasiz? Endi bugun hamma yigitlar ajoyib futbol namoyish qilishdi. Shomurodov 2 gol kiritdi. Odil Ahmedov yetakchiligini yana bir bor isbotladi, ko'rsatdi, ajoyib o'yin namoyish qildi. Alijonov, Rustam Ashurmatov, hammani ta'kidlab o'tgan bo'lardim. E'tibor bergan bo'lsangiz, himoyachilarimiz ham hujumga o'tish paytida ajoyib paslari bilan hujumlarni boshlab berishdi, yo'qotishsiz harakat qilishdi desak bo'ladi. Shu sababli shu 3-4 ta o'yinchilarni aytib o'tgan bo'lardim. Endi hakamlar haqida aslida to'xtalmasak ham bo'ladi, lekin muxlislarda baribir sudyaga mutaxassis kelgandan keyin hakamlik haqida mutaxassisning fikri qanday degan savol tug'iladi. Bugungi o'yinni menimcha yaxshi saviyada boshqardi. Menimcha ikkala jamoa futbolchilarida ham aytaylik Falastin yutqazishiga qaramasdan unaqa katta e'tirozlar bo'lmadi. Shu sababli hakamlikni ijobiy baholasak bo'ladi bugungi o'yinni. Baxtiyor aka, guruhda peshqadam bo'lib oldik, lekin Saudiyaga qarshi hali javob o'yini bor.
Bundan tashqari bizni endi bitta o'yin kam o'tkaza boshladi. Saudiya martgacha turnir jadvalida peshqadammiz. Umuman birinchi va ikkinchi o'rin masalasida qaysi terma jamoaning imkoniyatini yuqori baholaysiz? Saudiya yana ochko yo'qotishi mumkinmi? Yo, Saudiya men o'ylamayman, ular yo'qotadigan ochkosini yo'qotib bo'ldi. Shu sababli oxirgi turda bo'ladigan o'yin bizning jamoamiz uchun hal qiluvchi o'yin bo'ladi. 9-yil. Nimaga arablar bizni muxlislarimiz oldida sovuq iqlimda yutib ketishdi, nimaga biz issiqda yutib ketmasligimiz kerak? Shu sababli hali birinchi o'rin uchun imkoniyat bor. Men o'ylaymanki, 50-50 baholashimiz mumkin imkoniyatlarni va oxirigacha ishonamiz O'zbekiston terma jamoasi birinchi o'rinda olib guruhdan ishonch bilan keyingi bosqichga chiqadi. Chunki ikkinchi o'rinda olgan jamoa qolgan guruhlarda ochkolar hisoblaysiz, gollar nisbati shu sababli eng asosiysi birinchi o'rinda olib chiqilsa, ortiqcha bosh og'riqqa hojat qolmaydi. Keyin Baxtiyor aka, yana bir narsa, futbol ishqibozlari doimiy tarzda aynan muhokama qilayotgan mavzu Saudiyaga boy berilgandan keyin ikkinchi o'rinni qo'lga kiritsak, jamoamizning taqdiri nima bo'ladi? Yaxshi niyat qilish yaxshi, Baxtiyor aka, aslida terma jamoamizning salohiyati ham yetadi bunga, lekin baribir biz o'z maydonimizda mag'lub bo'ldik, Falastinga yutqazganmiz keraksiz joyda. Shuning uchun agar ikkinchi o'rinni qo'lga kiritadigan bo'lsak, o'sha 8 ta guruhda eng yaxshi 4 ta yaxshi natija qayd etgan terma jamoalardan biri bo'lishimiz kerak. Va shu o'rinda hozir vaziyat ancha chigal bo'lsa-da, ayni paytda bu borada bugungi o'yingacha 8-chi qator dedik, lekin hali terma jamoamiz bu sharoitdan yaxshi chiqib ketgan holda turnir jadvalida siz aytgandek birinchi o'rinni qo'lga kiritishga harakat qiladi. Baxtiyor aka, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Asosiysi bugun terma jamoamiz bizni g'alaba bilan xursand etdi. Siz esa vaqt ajratib studiyamizda mehmon bo'lganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat muxlislarimiz, futbolchilar, murabbiylar baxtiga doimo sog'-salomat bo'lsin. Xonadonlari faqat xursandchilik kunlar bo'lsin. Yaxshilik kunlarda ko'rishaylik. Shunaqangi ajoyib g'alabalar bilan muxlislarimiz xursand qilib yurishsin futbolchilarimiz. Qadriy futbol ishqibozlari yana bir bor g'alaba muborak bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.